Obunachilar, sizlar bilan men Rezer va obunachilar Rezer 2. Biz haligi videoni ikkinchi qismini olyapmiz. Qani unda ketdik. Tezroq, tezroq. Obunachilar, nima qilamiz endi? O'lib ketamiz hozir. Ay, o'laman, o'laman, o'laman. O'laman obunachilar, o'laman. Rezerga to'g'risini aytaymi? Videogim kelmayapti. Hech kim like bosmaydi, obuna bo'lmaydi. Ha, biz 1000 ta bo'lamiz deganimizga qancha bo'ldi? 61 ta video chiqardik, to'g'rimi? To'g'rimi? Ha. Video chiqargim ham kelmayapti. Video chiqarmaylimi yo'q? Hech kim baribir obuna bo'lmayapti, like bosmaydi. Ana Free Fire'dan chiqardi. Qancha obunachi ham kelgani yo'q umuman. O'ldi. Voy. Va nihoyat Rezer 2 o'ldi. Rezer 2 zo'r. Qattasan, yozuving qatta. Oğlum ben bekim oğlum. Tur o'rningdan. Ertalab tezroq chiqsayu. Tur o'rningdan, turib ol, o'tirmasdan ashunda yozuvingni ko'raman. Ha, turib oldi. Yo'qsan-ku, qattasan. O'zimizda o'ldi. O'laymi? O'lamiz endi obunachilar. Ke, o'rguncha, ke urushamiz. Tiqqin tushdim, tiqqi tushdim. O'ldim. Bitta boshpana quramiz. Hop, ko'ramiz endi. I, to'xtab tur, qochib tur. Qochib tur, man tepaga chiqib olay. Daraxt, san pastda nima qilib qurma, daraxt chopib, senga tashlab beraman. Nima, nima? O'zing eplab olasan. O'lmayapti, 250 metrdan. Ha, o'zing eplaysan. O'ldi. Ertalab Hozir obunachilar. Ertalab tushyapti. Ertalab. Ajab. Uzr obunachilar, singlisini o'ynatyapti o'zim. O'zimni ham singillarim bor. Voy, qayerga? Ertalab tushdi, chiqur. Uy quramiz, ketdik, narsalar olib turamiz. Ashakka bunker qurib qo'yaveraylik. Ha, bunker ketdim man. To'xta, shu yerda tur, men senga narsalar tashlayman hozir. Ha, tashlab turaman, olib ol. Ko'mir olib kel. Mana daraxt, tashladim. Tasha. Tashladim, olur. Ko'mir 11 ta. Ko'mir olib kel. Hozir olib beraman. Ana shundan narsalar yasab qurib tur. Aziz. Aziz. Tezroq. Ana yorug'li ham tushdi, yonjam ham qolgan. Kerak bo'lsa daraxt. Narvoy yasab beraymi? Ha, teparoq chiqib. Achi, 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 achi. Acha, qiziq. Yo'lini qo'yib qo'yib o'lam. Qo'yni bir baloni o'ldirib qo'nim oqib. Molchi mol, mol ham bo'laveradimi? Farqi yo'q. Yuramanda. Tayog'imdan yeysan mol. Mol tayog'imdan yeysan. Mol. Hozir tashlayapman. Yeb qo'yma, men ham o'zimga ham go'sht oldim-da. Qo'yib qo'ydim. Pishir endi uni. Yema, pishir. Yema, pishir. Hadi birorta. Qaytib senga uzib kelmayman. Men olma yeyman endi. Siz kattalashtiryapman. Obunachilar o'zi zo'r video chiqarmoqchi edi, qo'rqinchli. Ulanolmaydi obunachilar. Ha. Nima bo'lganini ko'r. Nima bo'ldi? Creeper portlab ketdi. Biz uyimiz tepasidan. Ha. Qurib edim bo'ldi. Bitta endi narvon kerak. Ana bayan bormi rezi? Uyg'oni bir-biri qo'shib. Sen bor uyda nima qilman? Men qilaman bu yerda. Bor sen uyda kattalashtir. Bor uyga. Nimaga? Bor. Yo'q. Nima bo'ldi? To'xtab turinglar, obunachilar. Pul olyapti. Oy. Qo'yib qo'ying tepaga. Qo'yib qo'ying. Tosham kerakmi? Rezer aka. O'shani. Rezerda o'zimi? Rezer. Bunday qilib bunaqa baylar ham topsa bo'ladimi? Tepamiz bay qilardik. Uning uchun temir kerak ikkita. Temir top. Qo'yib qo'ying. Mayli, o'ynab turaversin. Yeb bermaydi. Bitta skoro rezer. Nima desa oladi? Qizg'ancha. To'g'ri? Hazillashma obunachilar. Mani qizg'anchiq deyapti obunachilar. Shuna degani uchun ham kommentga bilasizlar nima deb yozishdi. Bitta o'zlaring qizg'anchiqmi to'g'rimi o'zini ukasidan qizg'anmoqda. Obunachilar nima qilay endi? Yangi o'rganda, yangi. Qirmizi. Hazillashdim. Ha, pulda olgandan keyin nima qilay obunachilar? Biba qirmiziga. Pulku Bilan qirmizi ham oldi. Birorta ko'mir topgandan oladi. Yo'q. Tosh tashlayapman. Ma tosh. O'ylab tepamda turganidan qo'rqib ketdim. Nima deb o'ylayapsan? Asti qochib. Tepani ko'mir topasanmi yo'qmi? Nima tepani qurib tashlayapsan? Men narvon quraman hozir shu yerda. Mana meni metdan qur. Qayerda? Odamzod mana o'zing. O'qqa bitkazib berasan. Aslatishim. Nima bo'ldi? Tushib ketdim. Ehtiyot bo'l dedim men senga. Qayerga qo'yay narvonni? Qayerga qo'yay? Versa kesatibdi. Mana qo'ydim. Joyimiz bor ekan o'zi. Kirga top temir nima? Yog'ochli bo'laveradimi? Ha. Toshing bor-ku o'zingni. Yasavot? Yasa o'zing men beraman. Yo'q, men daraxt chopishim kerak. Man monetlar quryapman. Qurgan vaqtingga nima qilib yasab olar, man narsalar Obunachilar, qurishim buni kerak. biz o'zlaring aytganlaringni nechi qism qilaylik, obunachilar, aytinglar. Nechi qism qilaylik? Uch qism qilaylik, to'rt qism qilamiz ana, obunachilar, sizlar uchun. Yo, aytsa, aytgan qismlarni qilamiz. Kerak bo'lsa 777-qismini ham qilaveramiz. Ha, obunachilar. Mana 10 ta qismni o'tib ketmasin, obunachilar. Biz qiynalib ketamiz. Keyin aytib ber, Rezerka Minecraftga qiziqmaydi, shunga. Obunachilar, mana man nimani akkauntim e-futbolda. E-futbolda akkauntim o'zi ham nechiligini 3160. Mani ham akkauntim bor edi, obunachilar, telefonim paq bo'lib sinib qoldi. Nimada ham akkauntim bor, nimada? Fuk mobilida 124. To'g'rimi? Buniki 123. Edi, o'ldim. Tirilgan. Endi yana qaytadanman. Tosh berasan hozir. Boshqa narsalarni olib kel. G'orga tushib ketdim-da. 12 minut bo'lsa, obunachilar, video tugatamiz. Tugatishdan oldin joyini ko'rsatib qo'yay sizlarga. Qayerda tushadigan joyimiz. Mana. Joyni ko'rsatib Necha qo'yay. minut bo'ldi? 10 1 12 minut. bo'lyapti. 12 minut. Bo'pti. 12 minutda to'xtatamiz. Mana, obunachilar, joy qurgani. Menda qoram bu mana. Man Men menga temirdan manga nima kirka qilib bo'l. Obunachilar, xayr.